Joriy yilning 8-avgust kuni Toshkent viloyati Qibray tumani ichki ishlar boshqarmasiga Qodiriya GESlar kaskadi unitar korxonasi 11-sonli kesining 2-avan kamerasida sayohat chemodaniga inson jasadi tiqib qo'yilgani haqida xabar berilgan edi. O'tkazilgan tergov va tezkor qidiruv harakatlari natijasida murda 1968-yilda Samarqand viloyatida tug'ilgan, poytaxtning Yakkasaroy tumanida istiqomat qilib kelgan, muqaddam O'zbekiston Oliy sudida ta'minotchi vazifasida ishlagan Sh.A. ekani aniqlangandi. Bugun 11-dekabr kuni jinoyat ishlari bo'yicha Toshkent shahar sudida mazkur jinoyat ishida gumonlangan shaxslar R. Hakimov va A. Mirzajonovlar ustidan sud hukmi o'qildi. Agar sizda harorat, mushak va bo'g'im og'riqlari, et uvishi, burun bitishi, allergik rinit, bosh og'rig'i, tumov, aksirish kuzatilsa, Jaraflu qabul qiling. Yana ikkita xususiyati, spirtli ichimliklardan keyingi bosh og'riqni qoldiradi, ishtahani ochadi. Jaraflu qabul qiling, kasaldan xoli bo'ling. 2020-yil dekabr oyining 11-kuni, jinoyat ishlari bo'yicha Toshkent shahar sudining sudlov hay'ati o'z binosida ochiq sud majlisida tashkil qiluvchi Jalilov, xalq maslahatchilari Nishonov va Umarovdan iborat tartibda sudya katta yordamchisi Nig'matovning kotibligida, Tursunovning tarjimonligida taraflardan davlat ayblovchisi Toshkent shahar prokuraturasining bo'lim prokurori Kamolov, sudlanuvchi Hakimov va hamda uning himoyachisi advokat Yusupov, sudlanuvchi Mirzajonov hamda uning himoyachisi advokat Muzika, jabrlanuvchining qonuniy vakili Berdiyeva hamda uning himoyachisi advokat Razoqov ishtirokida Hakim Ravshan Nigmatullayevich va Mirzajonov Abror Kulmamatovichlarga oid 38-son jinoyat ishini ko'rib chiqdi. Ish hujjatlariga ko'ra, Hakim Ravshan Nigmatullayevich 1975-yil 24-may kuni Toshkent viloyatida tug'ilgan. Millati o'zbek, O'zbekiston fuqarosi, ma'lumoti oliy, oilali, 3 nafar farzandi bor. Sog'liq saqlash vazirligi Respublika shoshilinch tibbiy yordam ilmiy markazi travmatologiya bo'lim boshlig'i lavozimida ishlagan. Muqaddam sudlanmagan. Toshkent viloyati Zangiota tumani, O'rta ovul QFE, Amir Temur ko'chasi 140-uyda doimiy ro'yxatda turib, Toshkent shahar Shayxontohur tumani, Jangoh ko'chasi 5-uy, 8-xonadonda yashagan. Ish bo'yicha qamoq qolish tarzida ehtiyot chorasi qo'llanilib, 2020-yil 10-avgust kundan buyon qamoqda saqlanayotgan. Ayblov xulosasi nusxasini 2020-yil 16-noyabr kuni olgan. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 97-moddasi 2-qismining V-bandi, 169-moddasi 2-qismining A-bandi, 169-moddasi 3-qismining A-bandi, 267-moddasi 2-qismining B-bandi va 227-moddasi 2-qismining A-bandi bilan ayblangan. Mirzajonov Abror Kulmamatovich 1964-yil 18-aprel kuni Toshkent shahrida tug'ilgan. Millati o'zbek, O'zbekiston fuqarosi, ma'lumoti oliy, oilali, 5 nafar farzandi bor. Vaqtincha ishsiz, muqaddam sudlanmagan. Toshkent shahar Mirobod tumani Avliyota ko'chasi 65-uy 40-xonadonda doimiy ro'yxatda turib, Yashnobod tumani Mirzolobek ko'chasi 2-uy 87-xonadonda yashagan. Ish bo'yicha qamoq qolish tarzidagi ehtiyot chorasi qo'llanilib, 2020-yil 10-avgust kundan buyon qamoqda saqlanayotgan. Ayblov xulosasi nusxasini 2020-yil 16-noyabr kuni olgan. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 241-moddasi 2-qismi, 169-moddasi 2-qismining A va B bandlari, 267-moddasi 2-qismining B bandi va 227-moddasi 2-qismining A bandi bilan ayblangan. Sud hay'ati, sudlanuvchilar, jabrlanuvchining qonuniy vakili va guvohlarning ko'rsatuvlarini tinglab, jinoyat ish hujjatlarini o'rganib chiqib va ishda mavjud bo'lgan dalillarga baho berib, O'zbekiston Respublikasi Jinoyat protsessual kodeksining 454-dan 457-gacha, 463, 465, 471-dan 473-chi moddalarga amal qilib, sud hay'ati hukm qiladi. Hakim Ravshan Nigmatullayevich, O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 97-moddasi 2-qismining V bandi va 227-moddasi 2-qismining A bandi nazarda tutilgan jinoyatlar sodir etganlikda aybli deb topilsin. Hakim Ravshan Nigmatullayevichga O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 97-moddasi 2-qismining V bandi bilan 18 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlandi. Hakimovga Jinoyat kodeksining 227-moddasi 2-qismining A bandi bilan 3 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlandi. Jinoyat kodeksining 59-moddasi tartibida Hakimovga jinoyatlar majmui tariqasida tayinlangan jazolarni qisman qo'shishlik yo'li bilan uzr kesib 19 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlandi. Tayinlangan jazoni umumiy tartibli koloniyalarda o'tashlik belgilandi.
Jazoni o'tash muddati 2020-yil 10-avgust kundan boshlab hisoblansin. Hakimovga nisbatan qo'llanilgan qamoq olish tarzi ehtiyot chorasi o'zgarishsiz qoldirilsin. Mirzajanov Abror Kulmamatovich, O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 227-chi moddasining 2-chi qismi A bandi va 241-chi moddasining 2-chi qismida nazar tutilgan jinoyatlar sodir etganlikda ayb deb topilsin. Mirzajanovga Jinoyat kodeksining 227-chi moddasi 2-chi qismi A bandi bilan 3 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Mirzajanovga Jinoyat kodeksining 241-chi moddasi 2-chi qismi bilan 4 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Jinoyat kodeksining 59-chi moddasi tartibida Mirzajanovga jinoyatlar majburiy tariqasida tayinlangan jazolarni qisman qo'shishlik yo'li bilan uzun kesil 5 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Tayinlangan jazoni manzil koloniyasida o'tashlik belgilansin. Jazoni o'tash muddati 2020 yil 10 avgustdan boshlab hisoblansin. Mirzajanovga nisbatan qo'llanilgan qamoq olish tarzida ehtiyot chorasi o'zgarishsiz qoldirilsin. Ashyoviy dalilda e'tirof etilgan Achilovga tegishli davlat raqam belgisi 01L880KA bo'lgan Lacetti rusumli avtomashinasi qonuniy egasi Xolbayevga qaytarilganligi, Achilovning uyida tintuvda olingan narsalar va hujjatlar jabrlanuvchining qonuniy vakili Berdiyevga qaytarilganligi inobatga olinsin. Hukm qonuniy kuchga kirgach, ashyoviy dalilda e'tirof etilgan Hakimovga tegishli hamda Ipoteka bank mehnat filialiga topshirilgan 1 dona Mi Note 10 rusumli uyali telefon apparati, 1 dona Samsung Verizon rusumli uyali telefon apparati Hakimovning yaqin qarindoshlariga qaytarilsin. Achilovdan olingan hamda Ipoteka bank mehnat filialiga topshirilgan 410 ming so'm pul, 1 dona iPhone X rusumli hamda Nokia 8800 rusumli uyali telefon apparatlari Achilovning yaqin qarindoshlariga qaytarilsin. Hakimovdan olingan Ipoteka bank mehnat filialiga topshirilgan 200 AQSh dollari va 510 ming so'm pullar Hakimovning yaqin qarindoshlariga, Hakimov boshqaruvida bo'lgan O'zbekiston Respublikasi Bosh prokuraturasi avtoturargohida saqlanayotgan davlat raqam belgisi 01722SGA bo'lgan Lacetti rusumli avtomashina qonuniy egasi Osteosintez MCJ'ga qaytarilsin. Hakimovga tegishli 4 dona kiyimlar, Mirzajonovga tegishli 4 dona kiyimlar, Achilovga tegishli 5 dona kiyimlar, voqea joyidan olingan 1 dona chemodan, bitta qutidagi Achilovga tegishli narsa va hujjatlarning yong'indan qolgan qoldiqlari, Hakimovning avtomashinasidan olingan 3 dona polliklar, bitta konvertda Hakimovning qon namunasi, bitta konvertda Mirzajonovning qon namunasi, voqea joyidan olingan 1 juft tibbiy qo'lqop yo'q qilinsin. 2 dona Reshetovdan olingan kuzatuv kamerasi qurilmasining 1 donasi qaytarilganligini inobatga olib, 1 donasi Reshetovga qaytarilsin. Video tasvirlar yozilgan DVD disklar hamda CD disklar jinoyat ishi hujjatlarida saqlansin. Achilovning xorijga chiqish pasporti Yakkasaroy tumani IOFMB migratsiya va fuqarolikni rasmiylashtirish bo'limiga belgilangan tartibda yo'q qilish uchun yuborilsin. Jabrlanuvchining qonuniy vakiliga yetkazilgan moddiy zarar va ma'naviy ziyonni undirish masalasida fuqarolik sudiga da'vo arizasi bilan murojaat qilish huquqi tushuntirilsin. Hukmdan norozi taraflar hukm e'lon qilingan kundan e'tiboran 10 kun ichida sudlanuvchi jabrlanuvchining qonuniy vakili hukm nusxasini olgan kundan e'tiboran shu muddat ichida apellyatsiya tartibida jinoyat ishlar bo'yicha Toshkent shahar sudi apellyatsiya instansiyasiga shikoyat berish yoki protest bildirishi, hukm qonun kuchga kirgandan so'ng kassas tartibida jinoyat ishlar bo'yicha Toshkent shahar sudi kassas instansiyasiga shikoyat berishi yoki protest bildirishi mumkin. Shuningdek, xususiy ajrim ushbu jinoyat ishi bo'yicha O'zbekiston Respublikasi Sog'liq saqlash vazirligi, Respublika shoshilinch tibbiy yordam ilmiy markazi rahbariyatiga hamda Toshkent shahar Shayxontohur tumani Jangov MFA ma'muriyatiga, Toshkent shahar Yashnobod tumani mashinasozlar MFA ma'muriyatiga sodir etilgan jinoyatlar yuzasidan xususiy ajrim chiqarilsin. Xususiy ajrim mahalla fuqarolar yig'ini hamda korxona xodimlari o'rtasida ushbu jinoiy harakatlar muhokama qilinib, bundan keyin shunga o'xshash va boshqa jinoyatlar sodir bo'lmasligini oldini olish borasida tegishli choralar ko'rilsin. Ushbu ko'rilgan chora tadbirlar xususida qonunda belgilangan bir oy muddat ichida jinoyat ishlar bo'yicha Toshkent shahar sudiga yozma ravishda xabar beriladi. Akif, marhamat, o'zidan turing. Hukm so'zga tushunarlimi? Hukm bo'yicha savollaringiz bormi? Mirzajonov, marhamat, o'zidan turing. Hukm so'zga tushunarlimi? Hukm bo'yicha savollaringiz bormi? Biz sizlarning jinoiy harakatlaringizni ko'rib chiqdik. Jinoiy harakatlar natijasida tergov tomonidan qo'yilgan Jinoyat kodeksining 267-chi moddasi 2-chi qismi va 139-chi moddasi bilan sud kelishmadi, chunki ushbu harakatlar jinoyat izini yashirish maqsadida amalga oshirilgan degan xulosa keldi. Shu sababli ushbu ayblar e'lon qilingan bandlari moddalar sizlarni ayblardan chiqarib tashladi. Savollar bormi sizlarga?
O'tirib turing. Jabrlanuvchi qonuniy vakil Berdiyeva. Bularga hukm sizga tushunarlimi? Savollar bor hukm bo'yicha. Bularga savollar bormi? Bir mulik qilmoqchi bo'lsam 500 so'rayman. Shuning uchun ham zayn sudlov hayoti ko'p chiqdi. Bular xatti-harakatlarni malakalagan holda hakim 19 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilinadi deb tayinladi. Endi bundan tashqari Gulolova sizga yetkazilgan qolgan moddiy, ma'naviy zarar masalasi yuzasidan fuqarolik sudiga murojaat qilish mumkinligi tushuntiriladi. Sudlanuvchidan yashash manzili bo'yicha unda fuqarolik sudi sizga yetkazilgan moddiy, ma'naviy zararni belgilash masalasi ko'rib chiqiladi. Savollar bormi bizga? Amaki, marhamat, o'zingizdan tursangiz. Hukum sizga tushunarlimi? Hukum menga tushunarli. Marhamat. Savollaringiz bormi sizga? Savollar bor. Ularga ham bor, sizlarga ham bor. Endi ularga hozir sud majlisi tugadi. Hukum bo'yicha agar savolingiz bo'lsa, marhamat eshitamiz. Bo'lmasa shunday. Biz apellyatsiya orqali boshqa sud qilishga arza beramiz. Tushunarli. Agar sudga ham beramiz, prezidentga ham tashlaymiz. Tushunarli. Amaki, agar hukmni eshitgan bo'lsangiz, hukmni oxirida biz tushuntirdik. Jabrlanuvchi qonuniy vakili sudlanuvchilarda hukm nusxasini olgandan keyin 10 kunlik muddat ichida apellyatsiya tarafiga shikoyat berish huquqi borligini tushuntirib o'tdik. Sizlarga hukmni ertaga tarqatamiz amalingizga. O'sha hukmni olgan kunlardan boshlab 10 kunlik muddat ichida shikoyat qilish huquqi bor sizda. Savollaringiz yo'q boshqa amaki? Yo'q, boshqa narsa yo'q. Bularga bor edi, endi keragi ham yo'q uni. Tushunarli, amaki. Chunki biz qoniqmadik bu sotdan. Agar tarafda boshqa savollar bo'lmasa, sud majlisi yo'q deb e'lon qilinadi. Niyat bildira olmaydilar. Yo'q bo'lib o'tadi. Sizlar bizga turinglar, biz ko'ramiz hozir. Tamam. Qo'p chiqing. Agar sizda harorat, mushak va bo'g'im og'riqlari, et uvishi, burun bitishi, allergik rinit, bosh og'rig'i, tumov, aksirish kuzatilsa, Jaraflu qabul qiling. Yana ikkita xususiyati spirtli ichimliklardan keyingi bosh og'riqni qoldiradi, ishtahani ochadi. Jaraflu qabul qiling. Kasaldan xoli bo'ling.